Qani aytchi, Qur'onda nechta sura bor? 99 ta. Bilmading. Qur'onda 114 ta sura bor. Aybga buyurmaysiz. Qur'onni bilmagan qiz bizga kelin bo'lolmaydi. Bizga ruxsat. Tarbiyasi ko'zidan ma'lum. Ha, meni erimniyam ko'zlari shunaqa. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Menga aytyaptimi? Ha, senga aytyapti. Xush ko'rdik, qizim. Qur'onda eng uzun sura qaysi? Baqara surasi. Mashallah. Voy tavba, to'g'ri yurolmayapti-ku bu. E, to'g'ri yurolmasligi ko'zlaridan.